Jizzax viloyati ichki ishlar organlari tomonidan mulkiy turdagi jinoyatlarning oldini olish, sodir etilgan jinoyatlarni qisqa fursatda issiq izda fosh etish borasida keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. Har bir murojaat e'tibordan chetda qolmayapti. Har bir jinoyat qonun doirasida o'z bahosini olyapti. Buning yaqqol isboti sifatida Baxmal tumanida yuz bergan o'g'irlik jinoyatining tez fursatda ochilganini keltirish mumkin. Xususan, joriy yil 22-yanvar kuni Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasiga Baxmal tumani Qutlug'obod mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro murojaat qilib, shu kunga o'tar kechasi yashash uyi hovlisida joylashgan molxonasidan 5 bosh qo'yi noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlab ketilganini ma'lum qilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, darhol tezkor qidiruv tadbirlari boshlandi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi va tuman ichki ishlar bo'limi xodimlarining hamkorlikda olib borgan tadbirlar davomida ushbu jinoyatni tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan 1996-yilda tug'ilgan shaxs hamda cho'ponlik bilan shug'ullanuvchi 1995-yilda tug'ilgan shaxslar sodir etgani aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, gumonlanuvchilar qo'rada saqlanayotgan 14 bosh qo'y orasidan 5 boshini yashirincha olib chiqib, bir kun davomida saqlab turishgan. Keyingi kuni esa qo'ylarni Gentra rusumli avtomashinada Zafarobod tumanida yashovchi 1964-yilda tug'ilgan fuqaroga olib borishgan. Ular qo'ylar go'yoki o'zlariga tegishli ekani, cho'pon bo'lib ishlagan joy egasi bilan kelishmovchilik sabab olib kelinganini aytgan holda sotib berishda yordam so'rashgan. Ammo mezbon qo'ylarni sotib bera olmasligini bildirganidan so'ng 5 bosh qo'yni vaqtincha saqlab turish uchun unga qoldirib, bir haftadan so'ng olib ketishga kelishgan. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida o'g'irlangan qo'ylar tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi va qonuniy egasiga qaytarilishi ta'minlandi. Darhaqiqat, o'g'irlik yo'li bilan topilgan mol baraka keltirmaydi. Halol mehnat esa insonni ham, jamiyatni ham yuksaltiradi.